Assalomu alaykum, mana kuzatuvchilarim. Siz Firuza Rizayeva kanalidasiz. Hozir yozgi oshxonamizni ozgina pardozlash va tozalash ishlaridan keyingi holatini ham ko'rsataman. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, biroz hamma joy betartib, sochilgan, notoza. Hozir to'liq tozalash ishlaridan keyin yozgi oshxonamni holatini ko'rasiz va bu videoda xonadonimizdagi boshqa xonalarni ham qaytadan ta'mirlattirdik. Shu sabab ularni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda yengil ta'mirlash va tozalash ishlaridan keyingi oshxonamiz faizli holati. Bu qishki oshxonamiz. Ko'rib turganingizdek, oddiy holatda ham minimal mebellar bilan ham oshxonani faizli chiroyli qilib saqlasa bo'ladi. Bu yerda mana ziravorlarim turadi tepada. Mana yuqoridagi bankachalarda uncha ishlatilmaydigan, pastda esa tez-tez ishlatib turadigan ziravorlarimni saqlayman. Bu yerda esa idish yuvish uchun gel, kukun va sim qirg'ich. Mana bu yerda esa mana idish tovoqlarim. Xo'sh, sizga yoqdimi? Kommentariyada fikrlaringiz yozinglar albatta. Qanaqa o'zgarish bo'ldi? Odam baribir hamma joy toza turganda shunaqa kayfiyatim ko'tariladi. Men mazza qilaman, energiya olaman mana shunaqa toza holatda. Shuning uchun har doim maksimalni toza qilishni yaxshi ko'raman. Ishimni mana sizlarga hozir qishki kuchimiz, ya'ni oshxonamizni ham ko'rsatib o'taman. Boshqa xonalarda ta'mirlash ishlari ketayotganligi sababli ya'ni tugatdik, lekin hamma narsalarimiz mana shu xonada: vishilkalar, ko'rpa yostiqlar va mana bu mana kuchni naborim. Turmush o'rtog'im aynan mana shunaqa kuchni nabor tanlab yasattirganlar internetdan topib. Yoz oylarida men bu yerda umuman ovqat qilmayman, faqatgina choy qaynatib olishim mumkin. Ba'zan hammasini yozgi oshxonamda pishiraman. Agar xolodilnik qanaqa, gaz qanaqa firma deb qiziqadiganlar bo'lsa, xolodilnik LG, gazimiz esa Brusa kompaniya yoki firmasiniki. Mana shunaqa holatda bizni qishki oshxonamiz. Lekin ovqatlanadigan vaqtimiz mana shu xonada ovqatlanamiz. Mana bunday go'zal manzara qarshisida hovlimizdagi daraxtlar chiroyli ko'kargan. Hozir hovlimizni qishki holatlarini ham sizlarga ko'rsataman. Mana videoga olib qo'yganman. Kuchnilarimizda mana shunaqa gaplar oshxonalarda yuringlar, men sizlarga boshqa xonalarni ham ko'rsataman. Birinchi mana bu ishidan kirganda bizni banyamiz, banya mana shunaqa ta'mirlangan. Buni hammasini turmush o'rtog'imni naqasiga ko'ra, didiga ko'ra qilingan. Hali pol avtomat ishlataman. Endi inshaalloh avtomat mashina sotib olish niyatimiz bor. Mana bu esa qor yog'ishini qaranglar, qanaqa chiroyli bizning hovlimizni qishki holati. Endi mana shu to'g'ridagi eshigiga qarab boramiz. Mana eshigini ochganimda bitta spalni zal va detski xonalar, bu koridor, mana uchta eshik bor. Bu o'ng tarafdagi eshik bizning spalnimiz, lekin bitta hozir spalni holatida foydalanmaymiz, shunchaki svetni yoqaman. Bu yerda narsalarimiz turibdi va namoz o'qiymiz. Namoz o'qiydigan xonamiz. Turmush o'rtog'im bilan mana joy namozim. Bu yerda o'sha narsalarimiz hammasi mana shunday holatda saqlab turibmiz hozircha. Mana remont turmush o'rtog'im hammasini o'zi tanlagan, aboylarni ham, chiroqlarni ham, hammasini o'zini didiga, o'zining xohishiga ko'ra qilganlar. Bu mana obuklarim mana shu tartibda saqlayman. Chiroqlar
esa mamnaqa pult bilan har xil ranglarga boshqarsa bo'ladi. Ya'ni ko'k, och ko'k, to'q ko'k, yashil, sariq, pushti, fioletovый, ko'k xullas, mana shunaqa har xil moslab qo'ysa bo'ladi o'zini rangiga. Endi keyingi xonalarga o'tamiz. Koridordan mana bu to'g'riga yurganda bu bizning zalimiz. Razmerlarni bilmayman, lekin agar qiziqqanlar bo'lsa, menimcha 3.5 ga 7 yoki 6 shu atrofda. Mana shunaqa aboy qilganlar, mana bu qandillarni o'rnatganlar. Hozir uyimizda hech qanaqa mebellar yo'q. Mana o'zimiz septa qilib kelgan mebellar mamna qarangidi. To'q mallar menga yoqmaydi buna qarang. Men ochroq, molochni yoki oq rangda olmoqchiman. Shuning uchun ularni hozir ishlatmayapman. Keyingi xonaga o'tamiz. Bu xona esa detski. Ya'ni bolalar uchun mo'ljallangan. Buni aboyini mamnaqa uzun yul-yul seri oq qilib tanlaganlar. Bu yerda ham lustramiz har xil rang bo'ladi va pult bilan boshqarsa ham bo'ladi. Hozir pultda ham men sizlarga ko'rsataman. Mana shunaqa oq, yana qanaqa mana ko'k, qizil, fioletovый. 3-4 xil rangda bo'ladi. Va bu xonani aboyini mana shunaqa tanlaganlar. Bizda hamma oynalarda jaluzi. Keyingi xonani aboyi esa mana shunaqa remont qilingan. Avval bu xona umuman boshqacha aboyda edi. Mana azizlarim, xonadonimizdagi hamma xonalarni imkon qadar tasvirga tushirishga harakat qildim. Video sizga juda ham yoqadi degan umiddaman. Like bosib, qo'llab-quvvatlasangiz, bundan-da ajoyib videolarni ulashib borishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Qarta qara alimro, qanaqa chiroyli yog'ishini qara. Это просто супер, да? Я очень хотел снег. Снег ты очень хотел? Да. Вот, тебе снег. А я кульмачте. Кульмачте. Давай, поскучили чекамыз. Mashqqa avval davay mashq qilsang ko'chaga chiqamiz, xo'p? Kurtkalarni kiyib. Aya, mom qayoqqa joy chiqdim, ko'rib qo'ygan ko'rsatdi.